Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, sizlar uchun ko'rib turganlaringdek, Farg'ona mashina bozorida Jigulilar olishga keldik. Akalar, hammasidan bor, Ford. Bu qaranglar, bir xilda bo'lib Hyundailar turyapti. Hammasi Hyundai. Akalar, xudo xohlasa, bulardan ham iloji boricha съёмка qilamiz. Lekin Jigulilar olamiz hozir. Yil necha edi buni, aka? 85-yil. Akalar, 85-yil. Moskvich. Xohlasa, bunday uzoqdan ko'rganda holatlari yaxshiga o'xshadi. Endi birovdan birovdan обзор ni qilib beramiz, akalar. Magnitofon kolonkalari bor ekan. Чехол lari кожа. Bitta mana shu oldi narsa, akalar. Mana shu кожа sini tiktirib, chiroyli qilsang ham bo'ldi. Полик lar tashalgan, akalar. Ha. Ha. Ko'rib turganlaringdek, eshiklarni qaranglar. Ha. Краска si qanaqa edi, aka, buni? Краска si oldi eshikda bor, mana пятно si bor, xolos. Ha, крыло da ham bor shekilli, yo bu мятина qilishganmi, aka, buni? Bilmayman, uka, o'risni mashinasi desam. Akalar. Xudo xohlasa, to'rtta baloni yaxshi mashinani. Коробка si nechtalik? To'rttalik коробка. Metan propan. Ha, akalar. Yo'q, Jigarda bu. Nechikanmi? Ha. Oho, gaz bu propan ham berasizmi, aka? E, bu ulangan ekan a? Tayyor bu. Tayyor ekan, akalar, u qaranglar. Propani ham, gazi ham, benzini ham mashinani bitta bosganda Xorazmga to'g'ri ketaverar ekanda, aka. Mana. Salonlarda ishi yo'q. Bitta shu oldi sinnasini кожа sini to'g'rilab olsalar ham bo'ldi, akalar. To'rttalik коробка, задний мост da Hamma yo'q joy. Hamma yo'q joy. Антифриз mashina. Mashina антифриз da, akalar, mana. Motorlari. Qanchaga berasiz, aka, buni? Uka, 1000 dollar deyapmiz, uka, kam bor. 1000 dollar deyilyapti, kami bor. Qancha kam, aka? Kami telefon qilsa sotamiz, uka. Telefon qilsa, xudo xohlasa, oldiga kelib, ha. Ha, Bir rost mana baraka qiladigan odam bo'lsa, sotiladi. Aloqa chiqarasiz, akalar, orqasiga прицеп ulab olib ham hali Hali totmagan umuman mashina. Прицеп tortmagan. Ha. Endi yangi oladigan egasida, aka. Sotaveradi. Tortib turib ish qilsa bo'laveradi, xudo xohlasa. Mol bozorimi, qo'y bozorimi, aka? Hamma yoqqa ketaveradi. Bo'laveradi. Mana. Telefon nomeringiz, aka? 611 94 611 66 99. 66 99 nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar. Akalar, 82-yil, ha, 06 ham bor. Ko'rib turganlaringdek. 82. A bobo. Qizilidan so'ragan akalarimiz bo'lsa, краска si bor ekan, ko'rinib turibdi. Mashinani чехол i, akalar. Magnitofon kolonkalar qani? Magnitofon kolonkalari. Olib qo'ydingizmi? Yo'qmidi? Ana, to'rttalik коробка bu ham, beshtalik коробка, mana shu beshtalik коробка lar zo'r bo'ladi-da. Ana. Motor yo'q emaydi, xudo xohlasa. Uka, motor ходовой ishi yo'q. Mashina qizib ketib, nimalar bo'lmaydi. Антифриз bu mashina ham. Mashina bu ham антифриз. Краска si endi bunda bor ekan, ko'rinib turibdi. Ошибка qilingan fonni bu. Ha. Ha. Salonlarda ishi yo'q. Boboyim ketaveradi, bobo. Ana. Bu генеральный bo'ladimi, aka? Xohlasa nomiga yozib beraman, bo'ladi. Документ ikki bo'yin o'zimizda. Yilni 82 dezami? 82. Ha, gazi bor, akalar. Ana. Xohlagan документ i bo'laveradi. Poli, benzinga yuradi mashina. Benzinga, metanga, propani yo'q. Aha. To'rtta balon yangi ekan, akalar. Beshtalik коробка, motor ходовой коробка si yaxshi, задний мост ovozi Yo'q, undan narsa yo'q. Usta mashinasi. Bo'ldi. Qanchaga berasiz, aka? Yo'q, buni ham 1000 dollar kam bor. 1000 dollar kam bor. Генеральный sigacha bo'ladi. Ikkala mashinani ham, ha? Ha. Bo'ldi. Telefon nomer? 91 666 91 666 61 71. 61 71 nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar. Akalar, Lada 09 ko'rib turganlaringdek, xohlasa mashinani mana Lada 09 deganni olamiz, xudo xohlasa. Чехол lari, akalar, magnitofonlari, mashina yurgan kilometrlarigacha ko'rsatgan. Kilometr mana. Yili necha edi, aka, buni? 95-yil. 95-yil. Moshina, akalar, kolonka, magnitofon, чехол, полик, muammosi yo'q mana shulardan. Краска si bor ekan, akalar. Ha, to'rtta baloni yaxshi holatda turibdi. Xohlasa qishdan chiqib olasizlar. Ha. Kap oldi ochaman. Mashina gazmi? Gaz, benzin. Gaz, benzin. Mana. Motor капремонт bo'lgan. Aha. Yog' yemaydi, xudo xohlasa. Akkumulyatorlar yangi. Qancha so'raysiz, aka buni? 1000 dollar. 1000 dollar so'ralyapti. Kam bor a? Kam bor. Kam bor. Генеральный bo'ladi. Generalda оформление da. Оформление qilish kerakmi? Unda sal arzonroq berasiz ekanda. Оформление 8 million, aka. Bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer? Telefonda 93lik 93lik 649 649 64 55. 64 55 nomerlariga murojaat qilaverasizlar, akalar. Mana ko'rib turganlaringdek, tozalik, ha, u nimalarni ham olishgan, akalar. Mana mashina toza, akalar, 88-yil. Mana bu ham bor, ko'rib turganlaringdek, bu faqat jicha tuning qilingan ekan. Mana. Ha, buni tablosi электронка emas ekan, nariginiki электронка ekan, akalar. Чехол lari, ballari, magnitofonlari, akalar, коробка lari beshtalik, xudo xohlasa. Ana aynaga ochilib yopilishlik электроника bunda. Ana электроника ochiladi, электроника yopiladi, xudo xohlasa. Kolonkalar qo'yib qo'yishibdi. Magnitofonlari ham original Pioneer, xudo xohlasa. Sakkiz diskada, to'rtta baloni, archa baloni yaxshi holatda turibdi, akalar, buni ham. Mana, akalar, buni bunday qilib ko'taramiz. Katta joy bo'ladi. Hali ovchi akalarimiz bo'lsa ham, xudo xohlasa, xizmatini qilaveradi. Moshina propan ekan, aka. Moshina propan, akalar. Ana, tabletkami? Ana, akalar. Qancha so'rayapsiz, aka, buni? 1,5. Qancha? 1,5. 1,5 ming so'ralyapti. Генеральный bo'ladimi? Yo'q. Оформление mi? Yo'q. Bu ham оформление bo'ladi, akalar, генеральный bo'lmaydi. Xohlasa. Mana 1,5 ming deyishyapti. Kelishtirib berasizmi axir, aka? Kelishtirib tushib berasizmi pulni? По-любому. Bu ham olingan. Tozalik. Akalar. Motor yangi. Motor, Ходовой спортивный. Aha. Xohlasa kamchiligi yo'q mashinani. Yo'q. Bo'ldi. Yurgizing, bo'ring. Telefon nomeringiz? 93lik 93lik 643 643 81 81 69. 69 nomerlariga murojaat qilaverasizlar, akalar. Ana. Akalar, 2008-yil Volga topib qo'ydim. Buni qaranglar sizlarga. Mashina вообще holati yaxshi holatda turibdi. Oho, eshiklarning yengilligini qaranglar buni. Va mehrni o'ta-o'tasidan berishgan ekan, xudo xohlasa. Magnitofon kolonkasi yo'q ekan, lekin aynaga ochilib yopilishlar электроника, akalar. Mashina beshtalik коробка bo'ladi bu ham. Mana ko'rib turganlaringdek, yo'llari, mashina чехол lari, akalar, materialda, xudo xohlasa. Mana. Eshik регулировка siga juda katta ahamiyat bergansiz ekan, aka. Ana. Eshik, mana. Uncha unchasi bunaqa qilmaydi-da. Qaranglar. Краска si qanaqa, aka, mashinani? Xatbatlarda bor. Etvitlarda краска si bor, o'zlari uchun tekshirtirib olishaveradi. Tekshirtirgisi kelsa. Ular yo'q. To'rtta baloni yangi, xudo xohlasa. Задний мост, motor, ходовой коробка si? Yaxshi, a? Beshtalik коробка bo'ladi bu ham. Mana, akalar. Beshtalik коробка, задний мост, motor коробка si yaxshi. Xudo xohlasa. Mana. Ammo eshiklarning регулировка siga gap yo'q. Mana. Aka, oldin ochiladimi? Oldin ochib bering, aka. Mana. Bitta motorni ham obunachilarga ko'rsatib qo'yaylik-da, akalar. Mana motorlarda ham mashinaga, akalar, unaqa og'ir ish buyurilmagan ekanda, shu. Saqlanganmi deyman, aka, bu? Ha, yaxshi saqlangan. Yaxshi saqlangan ekan, akalar. Umuman haligi chirib ketgan joyini ko'rmadim mashinani, akalar. Bir tomchi ham yog' yo'q motorda, ko'rib turganlaringdek, mana. Akalar. Qanchaga berasiz, og'a, buni? 3000 so'rayapmiz, kamaytirib beramiz. 3000 so'ralyapti, kelishtirib berasiz, xudo xohlasa. Mashina gazda, benzinga ham yuradi, a? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 124 55 55. 124 55 55. Генеральный bo'ladi, a? Bo'ladi. Buni bankka ham qo'yib beraversangiz kerak. Mana, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, 85-yil. Mana bunisi ham bor. Ko'rib turganlaringdek. 06 чехол i, bari, magnitofoni ishlamasa kerak menimcha. Oddiy magnitofonni qo'yib qo'yishgan ekan. Полик i, чехол i baridan muammo yo'q ekan. Kolonka, magnitofonni necha vaqt shekilli, aka? Pultigacha bor. Mana. Akalar. Yo'q, a? Ye. Mashinadan qimmatdan qo'yadi. To'rtta baloni yaxshi holatda turibdi. Mashina yangi. O'shada endi yaxshida, aka. Запаска si bor. Gazi bor, akalar. Benzinga yuradi, hoji aka. Benzin, gazga yuradi. Задний мост ida to'rttalik korobkami? To'rttalik korobka. Motor yaqinda qilingan, akalar. Benzinni ishlagandan ko'rasan, chang bosgan yo'q hali. Rosa aytib kelyapti turgansizda, aka. Bu nima, bozor kelyapti, aytish kerak edi benzin ishlaganini. Mana, qarab minilgan, xudo xohlasa. Kamchiligi yo'q mashinani. Задний мост, motor korobkalari yaxshi. Генеральный bo'ladimi? Bo'ladi. Генеральный sigacha ham bo'ladi, akalar. Mashinani краска si qanaqa? Rangi ham bittada, keyin ko'ryapsan bozorda. Nechi pul ekan? 15 ming. Краска si? Yilichi? Краска si tomdan pastida bor. Tomdan pastida bor. Ujari yo'q. Ha. 85. 85-yil, tomdan pastida краска si bor, akalar. Mashinani антифриз ekan, akalar. Qanchaga berasiz, aka? 15 million ichi o'tib beraman. 10 million naqd puli bor, chiqarsinmi? Qancha? Picha bor. Qo'shaman. 13 million, 12 million. Irimiga ichi o'tib beraman. Irimiga o'tib beriladi, akalar. Beramiz, xudo. Aloqaga chiqaverasizlar. Oldin aytyapmiz narxi. Telefon nomeringiz? 93. 93lik. 090. 090. 46. 46. 24. 24 nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar. Akalar, 92-yil 06 rangi bittasida so'ragan akalarimiz uchun havo rangidan. Mana. Mashina holati ham yaxshi. Xudo xohlasa. Чехол i, akalar, полик i, magnitofoni, kolonkasi yo'q shekilli menimcha. Ha. Magnitofon, kolonka, mashina oladigan odamga magnitofon, kolonka qiziq bo'lmaydi, akalar, menimcha. Mana. Kolonkalari turibdi ekan. Mashina, mana. Akalar. Чехол, полик, to'shakchalar tashlashgan. Xudo xohlasa. Mana. Краска si qanaqa edi, aka? Родной ustiga освежить bo'lgan. Endi chaqa chuqa bo'lib qolgan bo'lsa, o'shancha qilingan. Kalta palta yo'q, detallari ham o'ziniki. Detallari ham o'ziniki, a? Benzin yuradi, aka. Ha, uyda. Mana bolalar. Bolasi gazi bor, запаска si bor ekan mashinani. Ana. Akalar, mashina holati yaxshi. Motorlari ham tiniq. To'rttalik korobka ekanda. To'rttalik korobka, motor 3, akalar. Ha, задний мост ovoz yo'q, a? Задний мост ovozi yo'q, akalar. Mana. Olni turganlaringdek. Mashina umuman kamchiligi yo'q. Yo'q, kamchiligi yo'q. Gaz quyish kerak, minish kerak. Aha, mana tozalik. Xohlasa mashina ertaga muammosi bo'lmaydi. Dokumentdan ham генеральный bo'ladi, a? Berdi ular mashina tiniqligiga. Генеральный bo'ladi, aka. Mana. Qanchaga berasiz, aka? Bo'ladigan 1,5 mingga. Bo'ladigan 1,5 ming. Telefon qilishsa, kelishtirib bersangiz kerak. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 533. 533. 0073. 0073 nomerlariga murojaat qilaverasizlar, akalar.